Qo'sha qarab baxtli bo'lsin deganlar. Qarsanglarni qarsillatib chalaverasizlar. Havas qilganlar bo'lsa, Xudo xolasa hamma xonadonda mana shunaqa yaxshi kunlar bo'lsin. Doim qo'sha qarab baxtli bo'lsin. Shu xonadonda kelin emas, qizdek bo'lib yursinlar iloyim. Ana endi mana shu kelin poshamizni o'tkazib qo'yasizlar. Alla bolam o'tkazamiz. Mana shu kelin posh bitta stul bersanglar. Stulga o'tkazamiz. Ikkita yonlarga ikkita onajonlarini chaqiramiz. Kelin poshamizni onajonlari, kuyov bolamizni onajonlarini kelin poshamiz yonlariga chaqiramiz. Hozir mana allalarning aytib beraman, Xudo xolasa kelin poshamiz 1 yildan kelgan qo'shalar beshiklarni tebratib, allalarni mashina qilib ijro etib berasiz Xudo xolasa bolajonlaringizga. Bu jonlar esa mana shu bu jonlarimiz, bu jon. Opa, siz ham oldir. Opa, siz ham turib olasiz. Xudo xolasa. Chiroyli to'ylar muborak bo'lsin, hammaga shunaqa yaxshi kunlar nasib qilsin. Alla aytay jonim bolam, quloq solgin alla, shirin allam tinglab astan, uxlab qolgin alla, yuzlariga tomgan suvga hayron bo'lma allayon, baxtimga sen katta bo'lgin jonim bolam.